Mana bu Beeline kompaniyamız Xorazm viloyat filiali 2012 yil mana shu yangi binoga ko'chgan bo'lib, mana shu yerda biz 10 yildan beri faoliyat yuritib kelyapmiz. Mana bu Beeline ofisimizda 5 ta operatorlarimiz abonentlarga xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanadilar. Shuni aytib o'tish kerakki, bizlar ish rejimini shu abonentlarga qulaylik yaratish sharoitida obedga chiqish rejimisiz, to'g'ri soat 9 dan kechki soat 18:00 gacha uzluksiz ishlash ta'minlangan. Undan tashqari bayram kunlari ham, vaqtnoy kunlari ham biz vaqtnoy ishlash rejimi tashkillashtirilgan. Xodimlar uchun, soatvesdan именно abonentlarga xizmat ko'rsatuvchi xodimlar. Bu degan gap bizani abonentlarga 7 kun davomida uzluksiz xizmat ta'minlangan. Именно ofis nasida aytadigan bo'lsak primerda. Endi undan tashqari hozir bizani kompaniyamiz o'tgan yil davomida 51 tadan ziyod bazaviy stansiyalarning qurilish ishlarini yakunlab, Xorazm viloyati bo'yicha 51 ta bazaviy stansiyani efirga chiqarib, abonentlarga yuqori sifatli 4G internet bilan ta'minlash ishlarini amalga oshiryapti. Undan tashqari bu yil ham planlarimiz juda katta. Uzi hozirdan shu qamrov yo'q hududlarni yoki qamrov bor yoki shu yerlarda uzi sifat darajasi sal kamayib, abonentlar ko'payganiga e'tiborga olgan holda shuni razgruzka qilish ishlarini olib boryapmiz. Endi shu fursatdan foydalanib shu yurtdoshlarimizni hammamizni shu endi eng asosiy bayramimiz bizani aloqachilar bayrami 7 may bayrami bilan aloqachilar atdelini tabriklab o'taman. Undan tashqari yurtdoshlarimizni ham shu 9 may xotira va qadrlash kuni bilan albatta tabriklab o'taman.